Assalomu alaykum, Tajribali ustalar kanalini obunachilari, qadrdonlar. Колодец ishlab chiqaradigan akalarimiz Farg'onani Uchko'prigidan uyga kelib o'zlari установка ham qilib berish xizmatlari bor ekan. O'zlari ishlab chiqaradi колодец lar, undan tashqari shunaqangi xizmatlari bor ekan. Xo'p, bu yerda akalarimiz boshladi колодец ga kovlashdi. Bunisi кухня ga alohida колодец, mana bunisi hammomga alohida qilinyapti. Xudo xohlasa, o'zimni xonadonimda обзор larini qildik. Xudo xohlasa, vodiy bo'ylab shunaqa xizmat qilib beraveradi. Ham колодец ni o'zlari olib boradi va установка ham qilib beradi. Narxlari kelishilgan holda bo'ladi. Колодец imizni balandligi 90 santimetr balandligi, tashidan tashiga 1,20 bo'ladi va ichidan ichiga 1 metr bo'lar ekan. Xo'p, mana колодец imiz 90 santimetr, tashidan tashiga 1,20, ichidan 1 metr. Qopqoqlari ham bor. Колодец ni narxi 200 ming so'm zavodda o'zida. Qopqog'ini narxi 150 ming so'm zavodda o'zida, qadrdonlar. Xizmati bilan, ya'ni доставка si, xizmati, ya'ni tashlab shu колодец ni ko'mib berish xizmati bilan bitta колодец ni 400 mingga aylanar ekan. Olib keladi o'zlari, o'zlari установка qilib kovlab tashlab beradi. Bitta колодец 400 ming so'mga aylanadi. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.